Aytmoq istab sizga gaplarim. Tentirayman parishon xalak. İkki dünya orasın açken, aziz dostum, cüm'a mübarek. Allah'ım yüzümüzünü yoruh, kalbimizni islomga keng, qadrimizni baland, so'zimizni oliy, hayotda muvaffaqiyatli, oxiratda saodatli, o'g'il qizlarimizni salohiyatli, qarzlarimizga najot, rizqimizga kenglik, kunimizga baraka, bandalarga suyumli qilib, bizni bilgan va bilmaganlarga istirali ko'rsatib, dunyoda muborak, oxiratda gunohlari mag'firat qilinadiganlardan qilsin. Amin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Xayrli tong. Omonmisiz qadirdonim? Yuzlari nurli, ko'zlarida quvonch, Allohning go'zal olamida hayot deb atalmish ne'mati ila siylanib, qalbida mehr, dilida yaxshilik, o'ng va solida ham, o'y xayollarida ham butun borlig'i yaxshilikka yo'ldosh yaxshilarim. Omonmisiz? Alhamdulillah. Shukrimiz Allohga, bizga bugun yangi bir hayotni, yangi umidni baxsh etgan Allohga hamd bo'lsin. Alhamdulillah. Hayot bongini chaldi. Qani yaxshilarim, yaxshiliklar sari olg'a. Bugun tuhfa etildi. Bugun uchun yashang, mehr bering, qadrli insonlaringizga bag'ringizni oching. Ularni ardoqlang, go'zallikla oshno bo'ling. Seving, seviling.